Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shovshuvli xabarlarga munosabatlar berildi. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda o'tkazilayotgan tekshiruv tadbirlari davomida yana bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Ushbu avtomashina kimga tegishli? Namanganda o'tkazilayotgan 62-chi xalqaro gullar festivalida yo'l-patrul xizmati xodimlari faol xizmat olib boshmoqda. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati bitiruvchi yoshlarni so'nggi qo'ng'iroq bilan tabriklab, bayramni ko'ngildagidek o'tkazish maqsadida murojaat qiladi. Milliy haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan bo'lsa, tiklash tartibi qanday? Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvining bugungi sonida tanishtirib o'tamiz. Dastlab ijtimoiy tarmoqlarda sohaga oid tarqalgan shovshuvli xabarlarga munosabatlar beramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ushbu qurultoyga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining kuchi yetadimi sarlavhasi ostida video tarqaldi. Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida sodir bo'lgan mazkur holat yuzasidan Nexia 3 rusumli transport vositasi haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 185.5 moddasi 2 qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari, ya'ni 3.300.000 so'm jarima jazosi qo'llanildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Damas avtomashinasi qarama-qarshi tomonga harakatlanib ketmoqda sarlavhasi ostida video tarqaldi. Mazkur video Buxoro viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilib, avtomashina va haydovchi aniqlandi. Damas rusumli transport vositasi haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 2 qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari, ya'ni 3.300.000 so'm jarima jazosi qo'llanildi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yo'l transport hodisasi yuzasidan ma'lumot beramiz. Joriy yilning 16-may kuni soat 21:30 atrofida Samarqand shahar I-Holden ko'chasida 2007-yilda tug'ilgan va yetmagan maktab o'quvchisi otasiga tegishli bo'lgan Cherry Tiggo rusumli transport vositasini tezlikni me'yordan oshirib, yo'lning qatnov qismidan o'tayotgan 1971-yilda tug'ilgan fuqaroni urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada piyoda tan jarohatlari olib shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Buxoro-Samarqand yo'nalishida piyodalar o'tish joyida katta tezlikda kelgan Nexia ayolni chirpirak qilib urib ketdi sarlavhasi bilan tarqalgan yo'l transport hodisasi yuzasidan munosabat beramiz. Joriy yilning 20-may kuni soat 18:30 Samarqand viloyati Paxtachi tumani hududidan o'tuvchi M37 avtomobil yo'lida haydovchi Nexia 2 rusumli avtomobilni Navoiy-Samarqand yo'nalishida boshqarib kelib, yo'l harakati qoidalarining 109-bandini buzib, qatnov qismining shu yo'nalishini kesib o'tayotgan piyodalarni o'tkazib yuborish uchun tezligini kamaytirishi yoki to'xtashi shart bo'lsa-da harakatni davom ettirib, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyidan yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada piyoda tan jarohatlari olib shifoxonaga yotqizilgan. Damas'ga mindim. Pavaratga tushmoqchi edim, Sarafshon pavaratiga. Damas'dan tushganimni ham bilmayman. Yo'q, hech esim. Urganini ham bilmayman. Yoqqa kelganimni ham bilmayman. 5:30-larga kuzni ochdim, qayerdaman dedim, keyin bildim. Soat 16:20 yo'lda kelayotganimda sal tezroq kelganim uchun piyodani urib yubordim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Qolganlar ham tez haydamasligini so'rab qolaman. Mazkur holat yuzasidan Paxtachi tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan haydovchiga nisbatan jinoyat kodeksining 266 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Asakada obodonlashtirish xodimini mashina urib yubordi sarlavhasi bilan tarqalgan xabar bo'yicha munosabat beramiz. Joriy yilning 23-may kuni soat 18:00 Asaka tumani Chek mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan
4R112 avtomobil yo'lining 169 kilometrida 2002 yilda tug'ilgan haydovchi Nexia rusumli transport vositasini oraliq masofani saqlamasdan boshqarib, oldinda orqaga qayrilib olish maqsadida to'xtagan haydovchi boshqaruvidagi Asaka tumani obodonlashtirish boshqarmasiga tegishli TTZ 810 rusumli traktori tirkamasining orqa qismiga urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada traktorning tirkamasida bo'lgan Asaka tumani obodonlashtirish boshqarmasi ishchisi bosh chanoq suyagi yopiq sinishi tan jarohati bilan shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilayotganligini ma'lum qilamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yong'in bo'yicha quyidagilarni ma'lum qilamiz. Joriy yilning 23 mart kuni soat 00:50larda Toshkent O'sh avtomobil yo'lining 255 kilometrida Namangan viloyati Pop tumani Qo'shminor mahalla fuqarolar yig'ini hududida haydovchi mas'uliyati cheklangan jamiyatga tegishli DAF rusumli yuk avtomashinasini boshqarib ketayotgan vaqtda avtomashinaning motor qismida yong'in sodir bo'lgan. Yong'in natijasida avtomashina motor, salon qismi va yukxonada olib ketilayotgan kala va ip mahsulotlari to'liq yonib zararlangan. Tan jarohati olganlar yo'q. Ushbu holat bo'yicha tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilib, hozirda yong'in sababi va zarar miqdori aniqlanmoqda. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Xorazm va Farg'ona viloyatlarida o'tkazilayotgan tekshiruv tadbirlari davomida yana bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Selizanat babazan. Var mı hujjatlaringiz? Rava bor edi hujjatlar. Ha? Uyda qolib ketdingizmi? Transport vositasining boshqarmasidan oldim, yari hujjatlar boyoq yo'qligini ishonch hosil qilish kerak, bilasiz-ku, ha? Hozir Xiva shahrida maxsus xavfsiz tun profilaktik tadbir amalga oshirib turibdi, yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan. To'xtatilgan vaqtda haydovchi guvohnomasi taqdim qilib bilmaysiz. ID karta, fuqarolik pasportingiz bor yoningizda? Hozir qisqa chiqdikdan aramiz ko'rmaga boradi. Yo'chindim qisqa olib chiqqandan e'tiborli bo'lish kerak-ku hujjatlarga. To'g'rimi siz haydovchisiz-ku? Yo'l harakati qoidasining 7-chi bandidan asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi o'rta haydovchisiga nisbatan. Avtomashina va taksi qatnab turish uchun jarimadan qo'yiladi. Hozir esa Xiva shahrida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan hushtak va jezil yordamida to'xtatish chorasi bo'ldi, to'g'rimi? Nima sababda to'xtamay ketdim dedingiz? Qo'rqdim, qisqaqdim, hayajonlanib ketdim. Nechta hujjatlaringiz joyida bo'lsa, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 194-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarimadan qo'yib turiladi. Hozir to'xtatilib tekshirib turgan vaqtingizda yonizda haydovchilik guvohnomasi yo'q ekan. ID karta yoki bo'lmasa fuqarolik pasportingiz bo'lsa, taqdim qilib bilmaysiz. Yonizda yo'q. Transport vositasini boshqarmasidan oldin tegishli hujjatlarni boyoqdan ishonch hosil qilish kerak-ku. To'g'rimi? Bundan keyin e'tiborli bo'ling, tushunarlimi? Yo'l harakati qoidalarining 7-chi bandidan asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jamiyatiga qo'yib turiladi. Haydovchi guvohnomasi bo'lmaganlik sababli. Og'angizni pravosi bu, to'g'rimi? Bu og'angizni pravosi bu. O'zingizni pravongizni bering. Avlodmi, og'am bu? Yo'q, tushundim. Siz qaytdingiz, qolib ketsa ham mumkin emas-ku, hujjatlar. Bazada tekshiramiz. Fuqarolik pasportingiz yoki ID kartangizni bering. Bo'l dedi. Uydaku? Yo'l harakati qoidasining 7-chi bandidan asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik jarimadan qo'yib turiladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini rioya qiling. Avtomashina boshqarish uchun 18 yoshga to'lgandan keyin amaliy va nazariy bilimga ega bo'lgandan keyin haydovchilik guvohnomasi olganingizdan keyin boshqarishingiz kerak, to'g'rimi? Hozir 2006 yilsiz, voyaga yetmagan yosh bolasizlar-da. Yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanibsiz. Ushbu avtomashina kime tegishli? Akangizga tegishli. Bilan boshqarib yurganingizmi? Shu respublikamizda, viloyatimizda bo'lib turgan og'ir oqibat yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sababi asosan shu voyaga yetmagan o'quvchilarni avtomashina boshqarish oqibatida kelib chiqdi. Tushundim. Haydovchilik guvohnomasi olgandan keyin boshqaring. Tushunarlimi?
özünüz ve özgelerinin hayatına hak tutdurmayın. Yol hareketi kaydalarının 7. bendine esasen memur beyanlama resmileştirilip, avtomobil transport vasıtasını vaktincelik saklap duruşu için cemeden kaydırılır. Hedefsiz gök namaz ağa mısınız? Hazır, Xiva Şahlı'da hafsız tüm profilaktik tedbiri hemen açılıp tuttu. Hürmetli Xaydaş, az hücretlerin teşkil maksatına toktatıldınız. Yani siz transport vasıtasını hiç kendi hücretsiz başkalabilirsiniz. Mümkün emez ki. Doğru mu? Yol hareketi kaydasını 7. bendine esasen memuru beyanlama resmileştirilip avtomaşan cereminden kurtulur. Şoförden kızar çakırdık mı? Red oturttu da gelin. Çıkarıp alalım. Ne için çıkarıp alasınız? Ne için ondet bolda bu sizin? Al ne için cereye miydiniz? Hucet ise avtomaşan başka bir gelin için. Ne için? Yok ya hucet işi de hazır ya çıktınız. Ne için hucet sizin et başına? Al çıkamaz ağzına. Tıkma şoförden çakırdık. Şoförün özünde hucetlerini alıp hücretlerine tıkın. Benimkini tıkmam ulan. Bu transport vositasi İslom Karimov kichik halqa yo'lida to'xtatib tekshirilganda davlat raqam belgisini uzoqchiligi bilan yechib olganligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtni saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yilgan. Hurmatli harakat ishtirokchilari, yuqoridagilarga ko'ra yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishingizni so'raymiz. Namanganda 62-chi xalqaro gullar festivalini xavfsiz va ko'tarinki ruhda o'tkazish, harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari faol xizmat olib bormoqdalar. Navbatdagi lavhamiz gullar shahri Namangandan maxsus tayyorlangan. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uning sohaviy xizmatlaridan 62-chi xalqaro gullar festivalining ochilish marosimini xavfsiz va ko'ngildagidek o'tkazish uchun safarbar etilgan xodimlarga tongi yo'riqnoma o'tkazilib, kun davomidagi vazifalari tushuntirildi va barcha xodimlar xizmatga kuzatildi. Har yilgi an'anaga sodiq qolgan holda bu yilgi gullar festivali ham mana shunday gullar bilan bezatilgan avtomashinalar karvoni bilan boshlanmoqda. Avtokarvonlarning yo'llardagi xavfsiz harakati uchun esa Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmatidan 250 nafar xodimlar biriktirilgan. 30 ming turga yaqin gullar bilan bezatilgan 200 dan ortiq transport vositalari yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va patrul post xizmati batalyonining kuzatuvi ostida Namangan xalqaro aeroportidan start olib, Islom Karimov, Amir Temur, Ibrat ko'chalari bo'ylab harakatlandi. Qarshi 21 man, diqqat, tayyorgarlik. Tayyorgarlik. Aeroportdan harakatni boshlaymiz. Bobur bog'i yo'nalishiga. Kortejlar harakatni boshlaydi. Hammaga tayyorgarlik bering, qarshi. Hozir karnasinaylar bo'lib, mashinalar gullar bilan bezatilgan. Biz gullar bayramini juda ham yaxshi ko'ramiz. Har yili festivalga kelamiz. Gullar paradiga qo'shni viloyat hamda mamlakatlardan tashrif buyurgan mehmonlar ushbu festivalni har yili intiqlik bilan kutishlarini va bugungi bayram ham har yilgidanda o'zgacha shukuhda kechayotganini alohida e'tirof etishdi. Men gul shaydosimanda. Bugün Qo'qondan keldim. Men endi ko'pchilikka aytaman. Qo'qonliklarga aytaman. Butun dunyoga aytaman, kelib ko'ringlar. U televizorda ko'rish boshqa. Kelib ko'rish boshqa-da. Manzarani ko'ring. Qirg'izistondan keldik. Aqs rayon Kerben shahridan keldik. Bu gul festivalga buyil 3-chi yili kelyapmiz. Biz ayvoy jag'at. Buyildagi bu kolonnalarni ko'rmadigili birinchi yo'li ko'ryapmiz. Ayvoy yaxshi ekan. Bizga yaxshi ta'sir qoldirdi. Bardi uchun rahmat. Biz
biz keçkurunda tünkü Namanganga dağı aylanıp çıktık. Biz gayabay çaktı. Şardın, jaşoçulardın, turistlerdin, kopsuzluk için kılgan kızmatlar gayabay çaktı. Bardığının ömürünün, şu yol kopsuzluğun kamsızdap, turistlerge dağı mamilesi çakışken, mağa çaktı. Rahmat. Kırgızstan, Özbekistan dostu kartı versin. Mayramınlar menin. Assalamu aleyküm, aziz Özbekistan halkı. Biz Chimkent viloyati Sayram rayoni Qaramurt qishlog'idan keldik. Mana bugungi 4-chi marotaba Gulsayliga kelishimiz Namanganga Xudo xolasa. Har doim shunday gullar ochilsin. O'zbekiston gulday yashnab yashayversin. Biz shunday bayramlarda ko'p-ko'p uchrashib kelib-ketib turaylik. Shahar ko'chalari bo'yiga to'plangan aholi gullar bilan bezatilgan avtomashinalarni xotirjam tomosha qilishlari uchun avtokarvon soatiga 5-10 km tezlikda harakatlandi. Bu vaqtda esa Zahiriddin Muhammad Bobur nomli madaniyat va istirohat bog'ida viloyat rahbarlari hamda mehmonlar ishtirokida festivalning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Zahiriddin Muhammad Bobur bog'iga yetib borgan avtokarvon shu yerdan ortga qaytib, finish nuqtasi hisoblangan Afsonalar vodiysi avtoturargohiga joylashtirildi. Eslatib o'tamiz, festival doirasidagi tadbirlar, sayillar, konsertlar va boshqa ko'plab dasturlar bugun 21 may sanasidan 21 iyunga qadar davom etadi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoasi barcha namanganliklar va shahrimiz mehmonlarini 62-chi xalqaro gullar festivali bilan muborakbod etadi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati bitiruvchi yoshlarni so'nggi qo'ng'iroq bayrami bilan samimiy tabriklaydi va ushbu tadbirni ko'ngildagidek o'tkazish maqsadida barcha harakat ishtirokchilariga murojaat qiladi. So'nggi qo'ng'iroq farzandingiz uchun unutilmas kun. Bu kunda bitiruvchilar o'ziga xos o'tish davrini boshdan kechiradi. Ulkan hissiyotlar beruvchi kun farzandingiz hayotiga qora kunlar olib kelishi kerak emas. Ularga rag'bat sifatida avtotransport vositangizni haydashga bermang. Uning sog'lig'i va hayotiga ruldagi malakasizlik xavf keltirganidek, voyaga yetmagan shaxsning rulda o'tirishi jamiyatga shunchalik xavf solishi mumkin. Farzandingizning har bir harakati uchun siz avvalo mas'ulsiz. Farzandingizni asrang, jamiyatni asrang. So'nggi qo'ng'iroq maktab bitiruvchilarining qalbiga bir olam his hayajon bag'ishlab, yoshlikning unutilmas xotirasi bo'lib qoladigan bitiruv kechalari Navoiy viloyatidagi har bir maktabda iliq kayfiyat bilan tashkil etildi. Bayram xursandchiligini saqlash, turli noxush holatlarning oldini olish maqsadida barcha huquq-tartibot organlari qatori yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari ham yo'llarda tartib-intizomni, bayramga xoh yo'lovchi, xoh piyoda sifatida shoshib kelayotgan bolalarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida kuchaytirilgan xizmatga jalb etildi. Har bir maktabga alohida xodim ajratilib, ularga tadbir davomida bolalar bilan so'nggi qo'ng'iroq bayramidan keyin, qolaversa yozgi ta'til vaqtida ham yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlari borasida targ'ibot ishlarini olib borish vazifasi yuklatildi. Shunga qaramasdan belgilangan qoidalarni mensimasdan, sinfdoshlariga ko'z-ko'z qilish niyati bilan tegishli hujjatga ega bo'lmay turib, maktab binosi oldiga avtomashina boshqarib kelgan bir necha bitiruvchi yoshlar aniq qoidalarni unutib farzandiga mashina kalitini berib qo'ygan kattalar nahotki buning ayanchli oqibati haqida o'ylamasa yoki ularga bolasining hayotidan ko'ra uning erkaligini ko'tarish muhimroqmikan deya o'ylab qoldik. Qoida buzarliklarga nisbatan qonuniy chora ko'rilib, transport vositalari jarima maydonchasidan joy oldi. Hurmatli fuqarolar, milliy haydovchilik guvohnomangiz yo'qolgan bo'lsa, tiklash tartibini bilasizmi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 31 maydagi 408 sonli qaroriga muvofiq yo'qolgan milliy haydovchilik guvohnomasi, eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi yoki uning talonining dublikati ma'lumotlar bazasidan tekshirilgandan so'ng imtihonlarsiz bazaga hisoblash miqdorining bir baravari miqdorida, ya'ni 330 ming so'm davlat boji to'lovi asosida beriladi. Bunda quyidagi hujjatlar talab etiladi. Haydovchining arizasi, imtihon varaqasi, tegishli toifalardagi avtomototransport vositalarini boshqarishga yaroqliligi to'g'risida tibbiy ma'lumotnoma,
imtihon varaqasi mavjud bo'lmagan hollarda hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalarining ro'yxatlash va imtihon olish bo'linmalarining tasdiqnomasi asosida beriladi. Haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan holatda fuqaroga 1 oylik muddatda vaqtinchalik ruxsatnoma beriladi. 1 oylik muddat o'tgandan so'ng haydovchilik guvohnomasi tiklab beriladi. Ogohlantirish taloni yo'qolgan taqdirda esa to'g'ridan-to'g'ri tiklab beriladi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, haydovchilik guvohnomangizga e'tiborli bo'lishingizni, yo'qolgan taqdirda yo'l harakati xavfsizligi xizmatining ro'yxatlash va imtihon olish bo'linmalariga yuqoridagi tartibda murojaat qilishingizni so'raymiz. Ko'rsatuv yakunida hafta davomida yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilib, qoidabuzarlik sodir etmagan harakat ishtirokchilariga minnatdorchilik bildiramiz. Hafta davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea va hodisalar bilan men Dilnozir Jabova tanishtirdim. Eng so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali o'zbek va rus tillarida olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tunu kun xalq xizmatida va sizning yoningizda ekanligini unutmang. Hafta davomida a'lo kayfiyat, xavfsiz va ravon yo'llar sizlarga hamroh bo'lsin.